Messi va Ronaldu, sizlarni yomon ko'raman. Siz borligingiz sabab manaman degan yulduzlar porlay olmadi. Siz borligingiz sabab maestrolar qirol bo'la olmadi. Siz borligingiz sabab qanchadan qancha bo'lajak shahzodalar yo'q bo'lib ketdi. Qanchadan qancha darvozabonlar o'z muxlislari oldida uyatga qoldi. Siz sabab yuzlab jamoalarni minglab futbolchilari maqsadlariga nuqta qo'yildi. Messi va Ronaldu, sizlarni yomon ko'raman. Siz sabab maydonda futbolni san'at asariga aylantirgan braziliyalik sehrgar Neymarning orzulari armonga aylandi. U qanchalik harakat qilmasin, baribir sizlar uni o'zingizdan pastga turishga majbur qildingiz. Oxir oqibat u taslim bo'ldi, xuddiki qolganlar singari. Sizlar futbolga kirdingiz-u, deyarli butun futbol olami sizgacha qirol deb atab kelgan Pele va Maradonani bu nomdan mahrum qildingiz. Nazarimda, bu yaqin orada sizlardek beshafqat va betakror gladiatorlar tug'ilmaydi. Shunday ekan, sizlarni yomon ko'rsam ham, lekin bir davrda tug'ilganimdan xursandman. Hammasi uchun rahmat, ikki afsona.